Farishtalar yana aytishadiki, ey Alloh, bu jamoatning ichida hammasi zikr uchun kelmagan. Barchasi Qur'on tilovati uchun kelmagan. Shu joydan o'tib ketayotib, jamoatning ichiga qo'shilib qolgan bandalaring ham bor desa, Alloh taolo aytarkanki, mana shu bandalarning hurmati hammasini men kechirdim derkan. Azizlar, tasavvur qiling, uyingizga kirsangiz, Qur'oni Karim xonda sizda turgan ekan. Nima qilasiz uni kirib oq? Ushlab ikki qo'lingiz bilan ko'tarib o'pib, peshonangizga surtib, uni tokchaga olasiz. O'sha xonda ustida turgan holatda o'sha xonadonda uxlamaysiz. Chunki Allohning kalomini hurmatini joyiga qo'yasiz. Bu qorilar tirik Qur'on hisoblanadi. Biror joyda ko'rib qolsangiz, sizning ukangiz bo'lishi mumkin, jiyaningiz bo'lishi mumkin. Yoshingiz bir yoshda yosh qori bo'lishi mumkin. Ismini aytib, Abdulqodir, Ilhomjon deb chaqirmang qorilarni. Qoraka deb chaqiring. Chunki qiyomat kunida mahshargohda holatini eshitgansizlar suhbatlarda. Hamma mahshargohda to'planganda farzand otasini mana bu joyda turganini ko'rsa, bu tomonga qarab qochar ekan. Hozir so'roq savol bo'ladi, otamga agar savob yetmay qolsa, mendan so'rasa, qanday qilib beraman? So'roq savol o'zimda turibdi. Oldinda sirot ko'prigi turibdi, do'zax turibdi, jannat turibdi. Hisob kitobdan qanday o'taman deb farzand otasidan qochib ketar ekan. Ota farzandini ko'rsa qochar ekan, savobimdan so'rab qolmasin deb. Lekin o'sha qiyomat kunida kim bu dunyoda xorlarga muhabbat bersa, qilayotgan tilovati Qur'onga muhabbat bersa, qiyomat kunida hamma tashvishda turganda sirot ko'prigidan qanday qilib o'tar ekanman? Qagan nomi amollari esiga tushib, yomon gunoh ishlari esiga tushib, sirotdan qanday qilib o'tar ekanman deb tashvish qilib turganda Alloh taolo qorilarga shunday maqom berar ekan. Ey qorilar, iqro va rattil kama kunta turattilu fil Qur'an. Meni rozichiligim uchun kalomimni, Qur'onimni qalbiga joylagan qorilar, dunyoda qanday tartil bilan Qur'on o'qigan bo'lsangiz, mana shunday Qur'onni tilovat qiling degan Alloh taolodan bir buyruq bo'lar ekan. Hozir mana ko'rib turibmiz, mehratda turib qori Qur'on o'qiyapti. Qiyomat kunida ham mana shunday Qur'on o'qiydi. Mana shunday tilovat qilib o'qiydi. Azizlar, jannatga kirishlik amal bilan bo'lmaydi. Jannatga kirishlik Allohning fazli bilan bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shundoq deganda sahobalar so'radilar: "Ya Rasululloh, siz hammi?" deganda "Ha, men ham" dedilar. Har bir mu'min banda Allohning fazli bilan jannatga kiradi. Alloh fazl etsa, Alloh gunohlarimizni kechirsa, Alloh gunohlarimizni afv etsa, Alloh mu'min bandalarni jannatiga dohil qiladi. Unda qilayotgan amallarimiz, oyog'imiz tolib Qur'on eshitganlarimiz, kunduzlari chanqab ro'za tutganlarimiz, zakot berganlarimiz, haj qilganlarimiz, masjid qurilishiga qilayotgan ehsonlarimiz, sadaqotlarimiz, yetimlarga qilayotgan yaxshiliklarimiz, bular nima bo'ladi desa, bu amallar bilan mu'min banda jannatning yuqori pag'onasiga ko'tariladi.